Ekranda telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar akalar, сразу aytilgan vaqtda, aytilgan kunda O'zbekistonda bo'lasizlar. Ekranda nomerda egasi gapiga javob beradigan odam, bemalol uyalmasdan, xijolat bo'lmasdan aloqaga chiqinglar. Like, подписка ni va ayamay bosinglar. Ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qilib, ishonarli telefon qilib gaplashib ketsalaring bo'ladi. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlaridan O'zbekistonga ishonchli va sifatli yo'lovchi tashish xizmatlari uchun +7 968 662 08 08, +7 965 172 09 09 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, o'z o'rningizni band qilishingizni tavsiya etamiz. Hujjatlaringizda qandaydir muammolar bo'lsa ham, Zolotaya Korona, Mulblah kompaniyalaridan qarzingiz yoki telefon olib to'lovlarini to'liq to'lanmaganligi sizni o'ylantirayotgan bo'lsa ham, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Safaringiz bexatar bo'lsin. Kanalimizga obuna bo'lib, like bosishni unutmang.